Assalomu alaykum jannatmakon yurtda aziz bo'lib yashayotgan yaxshilar. Assalomu alaykum vatanimizning eng ulug', eng aziz bayramiga dildan ruhan tayyorgarlik ko'rayotgan umra azizlar. O'zbekiston inson haq huquqlari ulug'lanuvchi bag'ri keng diyordir. Bu ona zaminda yashayotgan har bir fuqaro tenglik huquqiga egadir. Ammo Madina bilasmi, guruch kurmaksiz bo'lmaganidek dilni xira qiladigan holatlar ham kuzatilyapti afsuski. To'g'ri, endi bilasizmi, xatolardan biz kerakli xulosalarni chiqarib olamiz va xatolar bizni ko'p narsalarga o'rgatadi ham. Demak, aziz yurtdoshlar, biz jonli efirdamiz. Bizga bugungi mavzu borasi fikr va mulohazalaringizni Telegram manzilimizga taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Bizlarga juda ko'p murojaatlar kelgan, bir chekkadan ularni hukmingizga havola etishda davom etamiz. Va eng avvalo bugungi mavzuni e'lon qiladigan bo'lsak, demek ki bugünkü mavzumuz... Fuqaroga amaldor zarar yetkazdi. Uni kim qoplaydi? Davlat mı yoki amaldor? Demek ki aynan ushbu mavzu borasida fikir ve mulohazalarni bugünkü ko'rsatuvimizda tinglaymiz ve birinci bo'lib söz navbatini Dilbar opa boshlab beradilar. Assalomu alaykum Dilbar opa. Xush kelibsiz. Bevosita bugünkü mavzuimizga oid bo'lgan savolga javobni bersangiz birinchilardan bo'ladi Dilbar opa. Mana shu yangi ishlab chiqilayotgan konstitutsiyamiz loyihasi asosan mana shu inson huquqlari va manfaatlarini ta'minlashga qaratilgani bilan e'tiborli desak mubolag'a bo'lmaydi. Bunda mana shu hozirgi siz aytib o'tgan masala ham o'rin olgan. Bunda o'sha 26 prim 1 modda bilan o'sha davlat organi yoki mansabdor shaxsni noqonuniy harakati yoki harakatsizligi tufayli yetkazilgan zarar ular qaysi darajadagi davlat organi bo'lishidan qat'iy nazar davlat tomonidan qoplab berilishi belgilanmoqda. Bunda o'sha davlat organi mana shunday vaziyatda fuqaro qanday isbotlab bersin bu vaziyatni? Albatta bunda sudga murojaat qiladi, o'sha isbotlashi uchun o'sha sud o'zi bu masalani o'sha kerakli hujjatlarda taqdim qilgandan ko'rib chiqadi. Bunda o'sha tegishli davlat organi yoki mansabdor shaxs davlat nomidan ish ko'rishi hamda ularga tegishli vakolatlar taqdim etilganligi davlatni zimmasiga o'sha yetkazilgan zararni qoplab berish majburiyatini ham yuklaydi. Demak, bunday vaziyatlarda fuqarolar sarson bo'lib yurishlari ancha kamayadi. Albatta. Demak, inson haqqi, inson azizligi birinchi navbatda birinchi o'ringa chiqqan, to'g'rimi Dilbar opa? Juda ham to'g'ri. Mana shu normani kiritilishini o'zi ham o'sha insonni eng avvalo insonni rozi qilish davlat tomonidan. Qolgan masala o'sha ikkinchi masalaga o'tyapti. Deylik, o'sha amaldor yetkazgan zararni davlat qoplab berdi, to'g'rimi? Lekin qanday kechadi keyingi jarayon? Avvalo o'sha sudni qaroriga asosan davlat tomonidan o'sha qoplab beriladi fuqaroga yetkazilgan zarar. Tegishli regress tartibda o'sha tegishli mansabdor aybdor mansabdor shaxsdan keyin ushlab qolinadi. Ushlab qolinadi. Bu o'sha ikkinchi darajali masala bo'ladi. Tushunarli. Eng birinchi fuqaroning rozi qilish. Bunda nima bo'ladi? Albatta fuqaro bilan davlat o'rtasida o'zaro ishonch paydo bo'ladi. Hamda fuqaroning roziligiga sabab bo'ladi. Madina, qarang, bugun xuddi mavzuni avvaldan sezgandek, bugun ko'rsatuvimizda salomlashimiz inson huquqlari hamma narsadan ulug' deb aytdik. Haqiqatan ham O'zbekistonda, jannatmakon yurtimizda inson huquqlari hamma narsadan ustun turadi. Yana bir savol, mana shu javobni o'zi yana savollarni keltirib chiqaryapti-da Dilbar opa. Nima uchun mana shu mavzuga ko'p urg'u berilyapti bugungi kunda? Shunday muammolar ko'p kuzatilyaptimi? Juda ham ko'p kuzatilgan. Chunki konstitutsiyani loyihasini o'zi fuqarolardan quyidan olingan takliflar asosida shakllandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu taklif ham o'sha quyida mana snos masalasini oladigan bo'lsak, eng ko'p fuqarolarni qiynagan yoki fuqarolarni g'ayri-ixtiyoriy, g'ayri-qonuniy ravishda hukm qilish yoki ularga jazo tayinlash yoki ularni erkinliklarini cheklash mana shu masallarga imna shu taklifni kirib kelishiga sabab bo'ldi. Shu bilan birga mana aliment undirishdagi yoki fuqarolarimiz sudda yutib chiqadi-da, ertaga o'sha mablag'ini undirishda katta muammo tug'iladi. Endi hozir o'sha masallarga chek qo'yiladi-da, birinchi navbatda o'sha davlat tomonidan agar o'sha sudda qarori chiqqandan keyin birinchi navbatda fuqaroga davlat to'lab beradi-da, keyin uje ikkinchi masalada uje
o'sha undirish masalasi keyin qo'yiladi. Rahmat, kattakon deymiz. Rahmat aytamiz javoblar uchun. Va bizga biz bir video xabar kelgan edi va biz iltimos qilgan bo'lardik rejissyorlarimizdan qo'yib berishlarini. Muammoni birgalikda eshitamiz va hal qilishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, boshlovchilar, rejissyorlar. Bizning oilada muammo bo'ldi. Mana 6 oy bo'ldi, xo'jayinim 4 yilga qamatib yuborishdi. Shu munosabat bilan sizlardan maslahat so'rardim. Qaynonam nogiron, 3 bolam bor, boquvchimiz yo'q. Xo'jayinim korxonada qorovul bo'lib ishlardilar. Shu qaysi bir kechasi qorovul korxonada o'g'irlik sodir bo'pti ekan. O'shanda xo'jayinim aybdor qilib chiqarib, boshliqlari sen kamerani buzib qo'ygansan deb ularga aybdor qilib chiqardilar. O'sha kundan tergovchilar ularni ishlarini yopib 4 yilga qamatib yuborishdi. Shu masalada qayerga borsam meni etishadi. Adolatni tiklamoqchiman. Iltimos yordam beringlar. Azizlar rahmat deyman. Mana murojaatni birgalikda eshitdik. Farhod aka, sizga yuzlanadigan bo'lsak, bu onaxonga hozir qanday yordam berish mumkin? Albatta, endi bu yerda studiyadan turgan holda u kishini xo'jayinlar haqiqatan ham aybdormi, aybdor emasligini aniqlash mushkul va buni imkoni ham yo'q. Avvalambor bu jarayonda tergov organlari, sud organlari oydinlik kiritadi va kiritishgan ham. Bu gapingizni bo'lib qo'ydim Farhod aka, biz bu video kelgandan keyin bu onaxonimiz bilan biz aloqaga chiqqanmiz muallif sifatida va ular aytib o'tdilarki, o'sha tergov jarayoni kechgan, lekin o'sha tergovni yopish uchun, ya'ni ishni yopish uchun yetarli dalillar bo'lmagan bo'lsa-da, turmush o'rtog'imni shu kuyga solishdi deyaptilar-da. Demak, dalil isbotlar yetarli bo'lmagan ekan. Endi dalil isbot yetarli bo'lmaganligini baribir sud o'zi aniq hal qiladi keyingi jarayonda va bu o'rinda birinchi navbatda keyingi instansiyaga murojaat qilishlari kerak deb o'ylayman. Va albatta sud jarayonida ham bu oilaning o'sha moddiy ahvolini ham hisobga olish kerak bo'ladi yoki boshqa jihatlarini ham, chunki deganda jinoyat kodining 55-moddasida javobgarlikni yengillashtiruvchi holatlar belgilab qo'yilgan 9 holatda, lekin sud undan tashqari boshqa holatlarni ham yengillashtiruvchi holat sifatida tan olish mumkin. Va umuman bu jarayonda bu kishilar keyingi instansiyaga murojaat qilishlari kerak bo'ladi va o'zlarining qo'lidagi qo'shimcha dalillarni, qo'shimcha ma'lumotlarni ham taqdim etish kerak. Masalan, shaxsni aybsizligi bilan bog'liq bo'lishi mumkin yoki o'sha shaxsni javobgarlikni yengillashtirish bilan bog'liq bo'lgan holatlar bo'lishi mumkin. Nima ma'lumotlar bo'lsa, barchasini ham keyingi instansiyaga taqdim qilsa, o'sha jarayonlarni ko'rib chiqiladi bu jarayon. Lekin muhimi, bu video murojaat egasi hozirgi kunda o'zlari apellyatsiya sudiga ariza yozishlari kerakmi yoki bo'lmasam, jazoni o'tayotgan turmush o'rtoqlaridan ariza kelish kerakmi? Farqi yo'q. O'zlari ham berish mumkin va turmush o'rtog'i ham rozi bo'lsa berish mumkin. Agar ruxsat beradigan bo'lsangiz, qonunchiligimizda aynan apellyatsiya tartibida gap ketadigan bo'lsa, murojaat qilish tartibi belgilangan. U hamma murojaat qila olmaydi. U murojaat bilan faqatgina mahkumni o'zi murojaat qilishi mumkin. Maqsadim aka, mikrofonga yaqinroq gapirasiz. Mahkumni o'zi murojaat qilishi mumkin yoki uni advokati murojaat qilishi mumkin yoki jabrlanuvchi yoki prokuror tomonidan protest keltirish mumkin apellyatsiya tartibida. Har kim murojaat qila olmaydi. Bu doirasi tor doirada qonunda belgilangan shaxslargina murojaat qiladi. Endi biz hozirgina qisqagina ma'lumotga ega bo'ldik. Endi men tushunadigan bo'lsam, qaysi modda bilan qanday holatda, endi o'g'irlik holati to'g'risida gap ketyapti. Tushungan bo'lsam, tergov jarayonidan ham norozi, hukmdan ham norozi. Demoqchilarki, aybsiz aybdor bo'lib qoldi xo'jayinim demoqchi. Endi hozirgina aytilyaptiki, ular o'sha o'zlarining aybsizligi bilan bog'liq bo'lgan dalillarni taqdim qilish kerak. Yo'q, kechirasizlar, qonunda aniq belgilab qo'yilgan. Sudlanuvchi, ayblanuvchi, mahkum o'zini aybsizligini isbotlash majburiyati unga yuklatilmagan. Tergovchiga, prokurorga, sudga yuklatilgan. Ana mana shu bizning qonunimizning adolatli tarafi shunda. Chunki u o'zi aybdor bo'lsa, men aybsizman deb dalil keltirishga shart emas. Uni aybsizligini isbotlash majburiyatini tergovchi, prokuror, sud hal qiladi. Endi ming afsuski hozirgi kunda haqiqatdan ham aybsiz aybdor bo'lib qolish holatlari ko'p. Ya'ni hozirgi kunda tergovni saviyasi juda pastligi. Undan tashqari mana hukm deymiz, mana hukm ya'ni birinchi instansiya sudlari tomonidan hukm o'qiladi. Ayrim holatlarda sudlarimiz ham
o'sha tergovni past darajada olib borilganligi, aybi isbotlanmagan holatda ham, anu nima deydi, bir-biriga qarg'a-qarg'ani ko'zini cho'qimaydi degan mavzuda o'sha tergovni prokurorni tasdiqlagan hukmiga yon botish holatlari ham bor. Lekin Maqsudjon aka, bir jazoni o'tab chiqqan inson bilan men o'zim suhbatlashganimda, haligi inson jazoni o'tayotgan odamlar orasida aybsizi yo'q. Hamma borki, aybi uchun jazosini o'tayapti degan gapini. Yo'q, endi agar ben bu fikirge umuman koşulmayman. Eğer hakikatten ham, hamma aybiga yarasha jazo o'tayotgan bo'lganda, hozirgi kunda minglab oqlovlar bo'lmasdi. Endi guruch kurmaksiz bo'lmaydi, to'g'rimi? Biz hozir bu gapimiz bilan barcha tergov xodimlarini mana shunday mas'uliyatsiz demoqchi emasmiz. Shunchaki biz albatta men bu fikrdan yiroqdaman. Avvalambor o'sha tergovchi bo'ladimi, prokuror bo'ladimi, sud bo'ladimi? Har doim shu gapni aytaman, ichida vijdonli, o'sha egallab turgan kasbiga mos, xos bo'lgan xodimlar bor. Shular borki shu tizim ishlayapti. Shu sud tizimi ham ishlayapti shularning hisobiga. Lekin afsuski biz hozirgi kunda bularning sonini ko'p deb ayta olmaymiz. Afsuski o'sha egallab turgan tergovchi lavozimiga, egallab turgan prokuror lavozimiga, egallab turgan sud lavozimiga noloyiqlar ko'p anaqani tashkil qiladi. Endi kurashamiz, kurashamiz haqiqatan ham oliy sud tarafidan, huquqni himoya qiluvchi idora boshqa taraflardan harakat qilishyapti o'sha intizomni yaxshilashga, o'sha adolatli, asosli qonunlarni chiqarishga harakat qilinyapti. Lekin ming afsuski biz yuqori darajasiga hali yetib borganimiz yo'q. Shuning uchun ham mana shunaqa hozirgiga o'xshagan aybsiz aybdorlarning borligi va norozilikning ko'payishi ham aynan shu tergovni pastligi va saviya past bo'lishiga qaramasdan deb sudlar ularni qo'llab-quvvatlashi. Lekin men u narsani apellyatsiya instansiyasiga albatta murojaat qilish kerak deb o'ylayman. Hozirgi paytda mana oliy sudda ham kassatsiya instansiyasi degan yangi institut paydo bo'lgan. Hozirgi kunda sudlar bir muncha bir qadam bo'lsa ham oldinga ketgan. Ya'ni o'sha birinchi instansiya sudlari asossiz, adolatsiz qabul qilgan qarorlarni bekor qilib o'zgartirish holatlari yoki oqlash holatlari yoki bekor qilib qayta ko'rishga berish holatlari bor. Shu uchun bu odam hozirgi murojaatchimiz nima deydi? Orqaga qaytish kerak emas, oldinga qadam tashlash kerak, haqiqatga ishonish kerak, haqiqat egiladi, sinadi degan xalqimizning maqoli bor. Egiladi, bukiladi, ammo sinmaydi. Egiladi, bukiladi, ammo sinmaydi degan. Uzr, men shoshdim ozgina. Ana shu naqldan kelib chiqib, faqat oldinga ketishlari kerak. Agar haqiqatdan ham u inson aybsiz, aybdor bo'lsa. Rahmat kattakon Maqsudjon aka va Farhod aka, yana qo'shimcha qilishingizni istardim. Mana shu adolat egiladi, bukiladi, ammo sinmasligi uchun bugungi kunda konstitutsiyamizda qanday o'zgartirishlar kiritilish ko'zda tutilmoqda? Endi shaxs haqiqatan ham o'zini aybsizligini isbotlab berishga majbur emas. Lekin aybsizligiga oid bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etish huquqiga ega. Vakolatiga, ya'ni bu jarayonda albatta o'sha o'zini aybsizligi yoki jazosini yengillashtirish mumkin bo'lgan boshqa ma'lumotlarni taqdim etish mumkin. O'sha konstitutsiyamizga ham o'sha shaxslarni aybsiz javobgarlikka tortishini oldini olish bilan bog'liq bo'lgan bir qator normalar kiritilyapti. Misol keltirish mumkin, bunaqa normalar ko'p. Misol sifatida advokatlarda daxlsizligi bilan bog'liq bo'lgan masala kiritilyaptiki, bu advokatlarda vakolatlarini kengaytirishi bilan bog'liq bo'lgan qonunchilikni o'zgartirishga olib keladigan bo'lsa, kelajakda bu ham o'sha shaxslarni sud jarayonida, tergov jarayonida o'sha samarali himoya qilishga xizmat qiladi bu jarayonda. Va boshqa normalar ham bor, yani misol keltirishimiz mumkin bu jarayonda o'sha shaxslarni aybsizligini ta'minlash bilan bog'liq bo'lgan yoki javobgarlik bilan, jazo bilan bog'liq bo'lgan masalalarni yengillashtirish bilan bog'liq bo'lgan holatlar. Rahmat Farhod aka, bizda mana Umid Yakubova ham tashrif buyurganlar, bir muammoli vaziyatni aytib, aynan ekspertlardan yordam so'rab keldilar. Marhamat. Bitta savolim bor edi sizlarga. Mani bitta do'konam do'kon ochgan, uyini sotib, eri o'lib ketgan edi. Xudo rahmat qilsin, joy jannatda bo'lsin. Bolasi, uchta bolasi bilan do'kon ochdi. Hokim yordam berdi. Shu do'kon qurib, nima qilib? Ya'ni ruxsat berganlar. Ruxsat berishga. Mana ikkinchi hokim yana boshqasi o'zgarib, unisi snos qildi. Bechara hozir qo'li ishlamay insul bo'ldi. O'shanga nima deb javob berasiz? Kim javob beradi? Uchta bolani kim boqadi? Eri yo'q bo'lsa boshida buzdirib yuboradi. Bittasi qurgin deb ruxsat beradi, ikkinchisi buzgin deydi. Kimga murojaat qilsa bo'ladi? Nima qilsa bo'ladi? Rahmim kelyapti bu bechoraga. Uchta bolasi bilan ko'chada uyini sotib, mana shu ahvolga tushib qoldi. Dilbar opa, aynan mana bizni mavzuyimizga oid, to'g'rimi? Hozirda bunaqa murojaatlar, bunaqa holatlar juda ko'p. Aynan qaysidir eski hokim shunaqa qaror chiqarib beradi, sen do'kon qilasan yo qaysi bir korxona ochasan, qaysi bir magazin nimadir qilasan, lekin ertangi kunga kelganda boshqa bir hokim almashganda yo bir qaysidir
nimagadir tegishli yerlar bo'ladi, yana snosga beradi. Bunaqa holatlarda sporni holatda bahsli holat o'tadi. Bahsli holat keladi, ya'ni u bechora qurgan molini qayerdan olishni bilmaydi, qayerdan o'ndirishni bilmaydi. Bechora hokimiyatning eshigiga sarson, sargardon, sudga sarson, sargardon. Lekin hozirlar yaxshi mavzuni ko'taribsizlar. Ya'ni mansabdor shaxslar tomonidan oddiy fuqaroga nisbatan ko'tarilgan mavzu bo'ladigan bo'lsa, sudga keladigan bo'lsa, voy akamiz to'g'ri aytdi, qarg'a-qarg'ani ko'zini cho'qimaydi dedi. Aksariyat holda fuqaroni foydasiga emas, mansabdorning foydasiga hal bo'layotgan ishlar juda ko'p. Sud tomonida. Va o'sha bizlar blogerlik faoliyatimizda shunaqa murojaatlar juda ko'p. Aynan o'sha suddan, tergovdan norozi holatlar juda ko'p. Aynan endi agar sifatida nima qilyapsizlar Otabek aka? Ha? Qanday ishlar olib boryapsizlar? Biz endi o'sha murojaatchini tinglaymiz, ijtimoiy tarmoqqa chiqaramiz va o'sha kerakli joyga beramiz, yetkazamiz. Lekin ammo aksariyat holda bu samarasiz ketyapti. Aynen mana shu sud jarayonida keladigan bo'lsa, mana muhtaram prezidentimiz tomonidan yaqinda oliy sud raislari ham o'zgardi. No, hozirda biz o'sha yaxshi tarafga o'zgarishini kutyapmiz, lekin ammo hali bizga nisbatan hali bir yaxshilik tarafini ko'rganimiz yo'q, balkim endi bo'lib qolar. Aynen bu holat bo'yicha sudga murojaat qilsa, hokimiyatni sudga berish kerak. O'sha sud orqali bir qaysi taraflama ishini bitirish mumkin. Mana huquqshunosimiz nima derkan? Savolga men qo'shimcha qilmoqchi edim, javoblarga qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana hozirgina siz aytyapsizki, o'sha boshqa bir hokim berib, keyingi hokim kelgandan keyin tortib olish kerak. Ya'ni amaldor tarafidan bir zug'um bo'layapti. Mana endi hozirgi qonunchiligimizga o'zgartirishlar kiritilyapti. Hozirgi kunda hokimlardan o'sha qarorni bekor qilish, yer bilan bog'liq, mulk bilan bog'liq qarorlarni bekor qilish huquqi yo'q bo'ladi. Undan keyin hokimlar bunday vakolatga ega bo'lmaydi. Masalan, yer berish Malavozitos bir hokim keladi, ikkinchi hokim kelgan, uni qarorini bekor qilib boshqasiga. Ana bu endi boshlandiki, hokim qarorini bekor qila olmaydi endi buni bu yerda. Yer bilan bog'liq bo'lgan qarorlarni bekor qila olmaydi. Endi shunaqa holatda bo'lardi, hech bo'lmaganda prokuror protest kiritardi, yerni noto'g'ri berib qo'ysan degan mazmunda. Prokuror protestiga asosan hokim o'zini qarorini bekor qilar. Bu holat ham endi hozirgi yangi qonunchiligimizga ko'ra bu holat ham yo'q. Faqatgina yer bilan bog'liq, egalik bilan bog'liq holatni bekor bo'lishi, huquqni bekor bo'lishi faqat sudga taalluqli. Qachonki sud agar uni haqiqiy emas deb topadigan bo'lsa, o'shandagina olib qo'yishi mumkin. Endi snos bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, o'sha mansabdor tarafidan yetkazilgan zarar albatta u to'lab berilishi shart. Masalan, deylik, davlat ehtiyojlari uchun olib qo'yiladigan holatlar bo'ladi, lekin mana davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan shunday qaror qabul qilindiki, buzishdan avval zarar to'lanadi. Avval baholanadi. Baholangandan keyin qancha baholanganligi o'sha baho to'lab beriladi. To'lab berilgandan keyin buziladi. Ya'ni o'sha mulkdor zarar ko'rmasligi uchun. Lekin ming afsus, ularning aytganlari holatida hali o'sha qaror chiqmagan, baholanmagan, lekin buzib tashlanib, jabrdida bo'lib qolgan fuqarolar qayerga borishini yoki zarar ko'rib qayerga murojaat qilishini bilmay yurgan holatlar bor edi. Bu boya ketgandek, ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'payib ketgan. Demak, xalqning savodxonligini ham oshirish vaqti keldi, to'g'rimi Asiddin aka? Albatta. Endi xalq bitta narsani bilish kerak. Hozirgi kunda xalqimiz ichida bor, haqiqatdan ham prokurorga yuguradi, yoki bo'lmasam hokimga yuguradi, yo'q, yuqori mansabdorga yuguradi. Yo'q. Hozirgi kunda prokurorga, hokimga yugurish kerak emas. Fuqaroni huquqi buzildimi? Faqat sudga murojaat qilish kerak. U huquqi faqat sud tiklaydi. Prokuror ham emas, hokim ham emas, boshqacha ham emas. Bu narsani fuqarolarimiz hammasi bilish kerak. Mana masalan, biz rivojlangan mamlakatlarga juda ko'p havas qilamiz. Ularda faqat sudga murojaat qilinadi. Prokurorga yugurmaydi yoki hokimga yugurmaydi, faqat sudga. Ya'ni uni huquqini himoya qiluvchi birinchi organ sud. Shuning uchun ham davlat rahbari doim aytadi, sudlarimiz fuqarolarning birinchi himoyasiga aylanish kerak degan gaplari bejizga emas. Aynan fuqarolar o'zini huquqlarini sud orqali himoya qilish kerak. Rahmat kattakon. SMS yetib kelibdi. 2020-yil do'kon arendaga oldik. Kadastr yo'q ekan, egasi har oy 600 dollardan olib yurgan edi. Endi esa MIB xodimlari kelib, kim oshida yutsangiz do'kon qoladi. Axir adolat qani? Nima qilsam bo'ladi? 2-3 oy oldin pulini berib oldindan olar edi. Nodir Bafoyev, men tadbirkorman deb tadbirkordan SMS yetib kelgan ekan. O'zlaridan xato o'tgan. O'sha hozirgi murojaatchimizni o'zlari aytibdilarki, bu kadastr hujjati yo'q ekan, arendada ekan degan mazmunda aytibdi.
Ya'ni u kasadi sudlash hujjati bo'lmagan shaxs u mulkdor emas. U mulkdordan arendaga olgandan keyin u faqat arendaga vaqtincha foydalanish degani. Vaqtincha foydalanadi, foydalanganiga haq to'laydi. Unga egalik qila olmaydi. Qachonki egalik huquqi vujudga kelgan taqdirda u egalik qilishi mumkin yoki egalik bilan bog'liq harakatlarni amalga oshirishi mumkin. Hozirgi holatda bularni o'sha bilar bilmasdan turib o'sha egalik huquqi bo'lmagan, ya'ni kadastr oddiy tilda aytganda kadastrda bo'lmagan joyni o'sha sotib olganmi bilmaymiz, arendaga olganmi bilmaymiz. Endi zarar ko'ryapti-da. Bunaqa holat arendaga olganlar. Endi arendaga olgan bo'lsa ham pul to'lagan, boshqa qilgan. Endi foydalanganligi uchun haq to'lagan bo'lsalar, unda zarar ko'rmadilar. Lekin uni hujjatsiz sotib olgan bo'lsalar zarar ko'rdilar. Bu zararni hech kim qoplab bera olmaydi. Demak, bunda o'zlarini ham aybdori bor. To'g'rimi? Har doim ham amaldor aybdor bo'lavermaydi. Va azizlar, bugun bizning studiyamizda Bekzod Narimonov ham ishtirok etyaptilar. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Asosiy bosh qomusimiz konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgarishlar haqida sizdan bilib olsak, marhamat. Assalomu alaykum. Darhaqiqat hozirgi ko'tarilgan muammo ham o'sha o'zini dolzarbligi bilan, xalqchilligi bilan konstitutsiya darajasida tartibga solish zaruriyati tug'ilgan edi. Fuqarolarga amaldor zarar yetkazsa, albatta davlat uni to'lab beradi. Lekin uni regress tartibida keyinchalik amaldorni o'zidan keyinchalik undiradi. Bu juda ham dolzarb yangilik. Mana shu tizimni bosqich undiriladimi? Albatta, birinchi davlat to'lab beradi, keyin regress tartibida amaldorni o'zidan undiriladi. Endi hozirgi muammoga keladigan bo'lsak, bu haqiqatan ham tizimli muammo edi. Juda ko'plab fuqarolarni haqiqatan qiynab kelgan muammo. Tadbirkorlar birinchi navbatda agar bevosita o'sha o'zining mol-mulkiga, kadastr hujjatiga, kadastrga ega bo'lib, u mulkdor hisoblansa, hozirgi kunda yangi qonun asosida yer uchastkalarini kompensatsiya evaziga jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish tartib taomillari to'g'risidagi qonun asosida ular tegishli kompensatsiyani olish mumkin. Agar tegishli tartibda mana shu isbotlansa, zarurati mavjud deb hisoblansa, u zarurat deb mavjud deb hisoblanishi ham juda og'ir. Chunki aynan 6 ta aniq tartib taomili belgilanyapti. Qaysi holatlarda jamoat ehtiyoji deb hisoblanadi? Oldingi Vazirlar Mahkamasining qarori bilan davlat va jamoat ehtiyojlari deb yuritilardi. Va ko'pchilik savol berilardi. Nima uchun davlat ehtiyoji va jamoat ehtiyoji alohida ajratib ko'rsatilyapti? O'zi aslida bitta narsa emasmi degan. Shuning uchun ham olimlarning fikri, ko'plab o'sha tadqiqotchilarning fikri inobatga olingan holda jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish deb o'zgartirildi va 6 ta aniq shart belgilandi. Undan boshqa demak mezonga ko'ra olib qo'yilishi mumkin emas. Va shunda ham bevosita mahalliy xalq deputati kengashini roziligi bilan mana shu deputatlarga shu joyni olib qo'yish, ya'ni kompensatsiya evaziga olib qo'yish zarurligi asoslantiriladi jamoatchilikka ham. Asoslantirilgan, ular ishongandan keyin bevosita shu narsani amalga oshirish mumkin. Endi hozirgi konstitutsiyamizda mahalliy xalq deputat kengashlari va hokimlarni vakolati aniq ajratib ko'rsatilayotganligi sababli bu narsa yanada og'irlashadi. Chunki oldin faqat hokimning o'zi qaror qabul qilardi. Chunki rais edi u, kengash raisi edi. Endi kengash raisi boshqa deputatlar orasidan saylanadigan bo'ladi. Va u bevosita xalq deputatlik kengashiga hokimdan, ijro hokimiyatidan, ya'ni hokim alohida ijro hokimligiga rahbarlik qiladi. Mahalliy xalq deputat kengashining rahbari, raisi alohida deputatlarga kollegial organ rahbari sifatida ularga rahbarlik qiladi. Demak, ularga asoslantirib isbotlab berishi shart hisoblanadi. Bundan tashqari kompensatsiya to'lash tartibi ham qonunda aniq belgilandi. Ya'ni oldin keyinchalik to'lab berarman, biron bir kun zarur nima o'zi qattiq talab qilsa berarman degan narsa ketmaydi bu yoqiga. Oldin birinchi buzishdan oldin marhamat qilib to'lab qo'ying. Fuqaroning roziligini olib, keyinchalik buzishingiz mumkin deyiladi. Yana bitta muhim masala bor. Ba'zida fuqarolar o'zboshimchalik bilan qurilma qurish mumkin, lekin mana shu o'zboshimchalik bilan qurilgan qurilmaga 15 yildan ortiq muddat davomida soliq to'lab kelgan bo'lishi mumkin. Bunga kadastr hujjati yo'q. Agar mana shunday holatda unga kadastr hujjati bo'lmasa-yu, 15 yildan ortiq unga soliq to'lab kelgan bo'lsa, albatta bu ham
bunday holatlar ham bevosita tadbirkorlar sug'urtalanadi, shaxslar, jismoniy shaxslar sug'urtalanadi va uni demak mol mulkini uni roziligisiz buzib yuborishi mumkin emas. Bir SMS yetib kelibdi. Biz yangi qurilgan ko'p qavatli uyga ko'chib kelgan edik. Uyimiz, hammasi sharoitlarimiz yaxshi, lekin hozirgi kunda uy buziladi, dom buziladi degan gap bor. Biz bu vaziyatda nima qilishimiz kerak? Ko'p qavatli uylar ham buzilishi mumkinmi? Ko'p qavatli uylar endi xuddi shu holatda, mana hozir hokim bevosita qaror chiqargan yer ajratish to'g'risida. Keyinchalik boshqa hokim kelib, bu qarorni bekor qilishi mumkin deyilyapti-da. Endi hozirga prezidentimiz va tadbirkorlar bilan uchrashuvda ham aniq aytib o'tdilar. Yerni ajratish yoki yerni o'sha yerni ajratishni bekor qilish to'g'risidagi qarorlar hokim tomonidan qabul qilinmaydi. Bu qaror tizimi, elektron tizimi ishga tushgan. Bular hammasi bevosita kengash tomonidan qabul qilinib, auksion tomonidan aniq fuqaro qaysi fuqaro yoki tadbirkorlik subyekti mana shu auksionni yutib chiqqan bo'lsa, o'sha fuqaroga berilishi mumkin. Lekin bunday holatda ham fuqaroni foydasiga hal etilishi va o'sha agar tadbirkorlik subyekti unga yer nima binoni qurib, uni fuqarolar yashash uchun ajratgan bo'lsa, bunday holatda demak fuqarolarni zarariga bunday holatda demak qonun ishlamasligi kerak. Kezotaki men uzr so'rayman. Maqsudun aka, bizga hozir yana bir ovozli murojaat kelibdi bir ayoldan. Aynan yer bilan bog'liq ekan, eshitamiz. Marhamat. Uyimizni 40 yilcha avval sotib olgan ekanlar. Uy hujjatlarida yer maydonimiz 4 sotiq. Ammo hozir biz 8 sotiqdan istiqomat qilamiz. O'z istagimiz bilan yana qorovsiz yotgan 4 sotiqni qo'shib olganmiz. 2018-yil prezidentimiz qarorlari bilan mana shunday o'z boshimchalik bilan qo'shib olingan yer maydonlari rasmiylashtirilgandan biz bexabar qolgan ekanmiz. Endi bo'lsa investorlar kelib uyimizni buzamiz deb turishibdi. 8 sotiqda 3ta oila yashaymiz, lekin mutaxassislar hujjatlarni o'rganib, faqat 4 sotiq uchun uy-joy beramiz deyishyapti. Turmush o'rtog'im shu 40 yildan buyon 8 sotiq uchun yer nalogini to'laganmiz-ku desalar ham unashmayapti. Kimlarga murojaat qilsak bo'ladi? Endi nima qilamiz? Bizga aynan sizni yo'nalishingiz, marhamat. Demak, mana shu savolga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda e'tibor berishimiz kerak, bu yerda investor deb aytilyapti-da. Investor. Bu yerda kim tashabbus bilan chiqish mumkin? Investorni manfaati jamoat ehtiyoji hisoblanmaydi. Jamoat ehtiyoji aytib o'tganimdek 6ta aniq mezon belgilab qo'yilgan. Bu ijtimoiy obyektlar bo'lishi mumkin, avtomagistral yo'llar bo'lishi mumkin, aeroportlar yoki mana shu davlat va jamoat uchun zarur bo'lgan obyektlar bo'lishi mumkin. Endi bunday holatda investor agar mana shu xonadonni sotib olib yoki uni o'rniga bir ko'p qavatli turar joy quradigan bo'lsak, yangi qabul qilingan qonun asosida aytib o'tdik, 15 yil davomida agar u soliqlarni muntazam ravishda to'lab kelgan bo'lsa, buni huquq egasini roziligisiz buzishga haqqi yo'q. Bundan tashqari ba'zi holatlarda bo'ladi, huquq egasini huquqlarini cheklash maqsadida kanalizatsiyani to'sib qo'yish yoki suvni o'chirib qo'yish, gazni o'chirib qo'yish, shu kabi ta'sir choralarini o'tkazish ham yo'l qo'yilmaydi. Bunday holatda jamoatchilikka 100% ochiq, oydin, shaffof holda yetkazib, jamoatchilikning muhokamasidan so'ng va undan tashqari boya aytib o'tganimizdek kengashning roziligi bilan amalga oshirilishi talab etiladi. Bizdagi va yana bir savol, mana shuncha yil davomida soliq to'laganlari naft deganmi mana shuni? Albatta, soliq to'laganligi uchun ham u kafolatlanyapti, turar joyini buzilmasligi uchun. Agar siz aytayotgan yildan kamroq bo'lsa-chi, 15 yil emas, deylik 7-8 yil yoki unda bu qonun doirasidagi huquqiy kafolatga tushmaydi. Qanchagacha mumkin demak? 5 yilgacha. 5 yillik soliq o'sha foyda beradi. Tushunarli. 5 yillik. Hozirda bitta savolni o'rtaga tashlab ketdik. Uzr, Otabek aka, biz jonli efirdamiz. Ayni fursatlarda bizda qisqa reklama, so'ng va bahs munozaralarida davom etamiz. Demak, savol konstitutsiya to'g'ridan-to'g'ri ishlashi uchun fuqarolarga nimalar beriladi? Shu savolimizga javob beraman. Sherzod aka, marhamat. Assalomu alaykum, xush ko'rdik.
Aleyküm selam. Hakikaten hem cidden muhüm bir meseleler kurtarılı yaptı. Bana mutakaslarımız, ekspertlerimiz tamamen uzunluğun kararını, uzunluğun fikrini ayırtı yaptı. Albatta bu umumi tarzda buletken meselelerin en asası katlamada maksadı bu insan kadarı durdu da. Şükasın. Biz hazır günde hem prezidentimiz etkendik bütün devlet organları, mansablar, şahslarının aynı faaliyet maksadı hem insanlığa hizmet kılış. Eğer insanlığa doğru hizmet kılsa, insanda muammalarını doğru hal kılsa, halkın devletli bölgen inşançı ortadır, sözsüz. Hazır kendisi istihbaratların asası yukarıdaki maksadı hem şunda. Şimdi kendisi normalarının doğrudan doğru şaşırması, bu cüdeyen muhum mesela. Eğer de bana şu kirteliyetken 200'nin aşığı yangi kaydalar kirteliyetken bulsa, aynen bana şu 15. maddede Özbekistan Respublikası kendisinin Ali yürüdüğü kişiye kendine. Ve doğrudan doğru amaklı. Ve bütün Özbekistan hudda kullanışı meselesi, mana şu yangiliklerin en yukarısında turup desem hata kılmadan bulamadım. Ne demek? Mesela o hazırlı gündeki amalda kendisimizde eğer etibar bulan kare edigen bulsak, kuplap normaları, insan hukuklar bulan bağlı normaları ümmi tafsizde verip getirilgen. Şimdi hazır yurtbaşımız etkeni deyik, mana şu kendisiyse bu halk kendisiyse, benim kendisiyem buluş gerek deyken mesele kurtarılıyor. Mana şunun için hem hazırlık kriterlerken asası kaydelerini uzu doğrudan doğru insanın muammaları, masallarını halk ilişkiye itibar karatılıyor. Ve süt organları hem malum bir kararlar kabul kuruluşta albatta kainstitüslerine asası manba sıfatla karış gerek. Şu kainstitüslerden kep çıkıp karar kabul kuruluş gerek. Çünkü şu vakti cüce kopulup kainstitüsteki zıt kanun az hücretler kabul kuruluş birbirini tekrarlayıp birbirini inkar edip en asası fukaraların haklarını bozup gerek. Manfaatlar. Şunun için hem eğer kainstitüsyada asası kaydelerini demek belgilip koysa bana şu moddege 15. modda biz ettirirken yani kaydeden kirtilişi şu başka moddege kirtilirken kaydelerini doğrudan doğru işleştirirken asası fundament yaratıp verir, zemin yaratıp verir. Şu asnası şu gaye başka moddeler için üstüvar ahemiyat kasıp ediyor. Mesela deyelim bana ölüm cazasını taklaş dedi ki 48 saatten aşık uçak duruşu mümkünmez. Bana Miranda kaydası, yani uskus saklaşması lazım. Doğru, çekişi bize kodekslerimizde, kanun çizimimizde vardı. Lakin bu kainstitüsya derecesinde muhtakemlenişi, bu sözsüz başka kanunların ya da başka normatif hücretlerin asasız kullanışı alıp bunu bertaraf ederdi. Çek koyardı bu masalaya. Demek kainstitüsya asası zemin bulup hızmat kılardı. Yukarıda hem ayetirgende, bana 109. madde vardı. Eğer de dedi, şahs dedi, özünün buzulgan hukuklarını, barcha sud proseduralardan o'tib bo'lgandan keyin agar shu qonun nazarida kainstitutsiya huquqlarini buzadigan bo'lsa, bunday holatda kainstitutsiya sudga murojaat qilishi mumkin. Yuqoridan ba'zi bir muammolar shunday kelib chiqyaptiki, agarda oliy sudda ham barcha instansiyalardan ko'rib, demak fuqaroni bu qanoatlantirma, demak barcha instansiyalar ko'rildi, shu mulk bilan bog'liq yoki shaxsiy huquqlari bilan bog'liq. U holatda fuqaroni demak kainstitutsiya sudga murojaat qilish huquqi ta'minlandi. Bu o'tgan yil 2021 yilda qabul qilingan kainstitutsiya sud to'g'risidagi qonunda ham yozib qo'yilgan va bu qoida 109-chi moddaga kiritilyapti. Demak kainstitutsiya sud bu asosiy insonni o'sha kainstitutsiyada belgilangan shaxsiy, siyosiy, iqtisodiy huquqlarni to'la kafolatlovchi organ hisoblanadi. Siz aytdingiz, uzr so'rayman, 2021 yildan amalda deyapsiz. 2021 yil aprelda kainstitutsiya sud to'g'risidagi yangi kainstitutsiya qonun qabul qilindi. Va shu qoida ham mana kiritilayotgan, mana bu qabul qilinish kutilayotgan kainstitutsiya qonun loyihasiga ham kiritilyapti. Agarda 2021 yilgacha bo'lgan vaziyatlar, muammoli vaziyatlar bo'lgan bo'lsa, fuqarolarimiz murojaat etishlari mumkinmi? Vaqtdan yutqizishgan bo'lsa-da. Ya endi qonun 2021 yilda yanvardan kuchga kirdi, kainstitutsiya qonun sifatida. Oldin ko'p bu narsa nima uchun kirdi? Ko'plab fuqarolarimizda fikr bo'lardiki, xayol bo'lardi, bu kainstitutsiya sudni o'zi nima ish qiladi, oddiy. Bu o'rni bormi? O'z ahamiyati bormi? Bu biz kainstitutsiyada barcha huquqlarimizni, hayotiy huquqlarimizni yoritib qo'yilgan bo'lsa, bu kainstitutsiya sud himoya qiladimi, qilmaydimi degan masala ko'tarilgan. Ko'plab Yevropa davlatlarida ham aynan kainstitutsiya sudni, federal kainstitutsiya sudlarida faoliyati bevosita insonga himoya qilish bilan bog'liqda huquqlarini. Shu nuqtai nazardan ham bu huquqning kiritilishi aynan deylik sud, masalan, oliy sud, tegishli sud hay'atlari agarda xatolikka yo'l qo'yadigan bo'lsa instansiyalar. Demak, yakunda kainstitutsiya sud bu masalani hal qilish va kainstitutsiya sud demak qaror qabul qilindimi, unga shikoyat mümkün emas shikoyat qilishning qarorisi. Demak, eng yuqori turuvchi sud instansiyada kainstitutsiya sud. Shu uchun ham mana bu kiritilayotgan qoidalarni men yuqorida aytilmadim, bu to'g'ridan-to'g'ri amal qilishi
xalqning kengsaga bo'lgan ishonchini va ikkinchidan kengsaviy islohotlarga bo'lgan qiziqishini ruhiyatini oshiradi. Mana shuning uchun ham men bekorga aytmayapmanki, 15-moddaga kiritilayotgan har bir kengsaviy qoidalarning to'g'ridan-to'g'ri hayotga xizmat qilishi, inson manfaatlarini himoya qilishi kengsaviy islohotlarning eng muhim maqsadlaridan va vazifalaridan biri desam xato qilmagan bo'laman. Rahmat aytamiz javoblar uchun. Qo'shimcha qilmoqchi edim, agar ijozat bersangiz. Jozat bersanglar, mana hozir hammamizga ma'lum konstitutsiyaning mukammalligi to'g'risida gap ketyapti-da. Endi hammamizga ma'lum qonun qanchalik mukammal bo'lmasin, agar u xalqni muammosini qilib yetishga xizmat qilmasa, u har qanday mukammal qonun ham ishlamay qolaveradi. Mana amalda qonunlarimiz bor, o'lik qonunlarimiz deymiz. Ishlamayotgan qonunlarimiz bor. Eng muhimi qonunni qabul qilishdan emas, qonunni ishlata bilishdir. Mayli, konstitutsiyani biz zo'r qabul qilishimiz mumkin. Bu xalq manfaatida kitobda yoki o'sha konstitutsiyani o'zida moddalarda chiroyli aks etgan bo'lishi mumkin. Lekin amalda u amalga oshmasligi mumkin. Amalda harakatda bo'lmasligi mumkin. Eng muhimi bu narsalarni amalga oshirish. Mana bitta narsani mana Miranda qoidasi dedi. Miranda qoidasi 100 asr oldin, 100 yil oldin, 1 asr oldin Amerikada advokatni harakatidan topilgan qoida. Ya'ni u yerda o'sha sudlanuvchi aybiga iqror bo'ladi. Aybdor deb topiladi, lekin Oliy sud, Amerikan Oliy sudi uni oqlaydi. Sabab uni himoya huquqi buzilganligi uchun. Garchi u aybdor bo'lsa ham, himoya huquqi buzilgani uchun oqlanadi. Ana shu Amerikadagi o'sha Miranda qoidasi aynan shu sudlanuvchining nomidan, Mirandadan kelib chiqqan Miranda qoidasi. Lekin men bitta narsaga tushunmayman, 100 yil oldin Amerikada paydo bo'lgan narsa biz bu Miranda qoidalarini o'zimizning qonunchiligimizda ham ko'p joylarda yoki masalan uchrashuvlarda, boshqalarda, oliy sudlarda bosh Miranda qoidasi deydi-yu, lekin amalda birontasi, masalan ochiq aytin deyman, bironta sud hukmida Miranda qoidasiga tayangan hukmni men ko'rmaganman. Yoki Miranda qoidasiga asosan degan narsani ko'rmaganman. Lekin biz o'sha xalqaro normalarni bajarishga va'da berganmiz. O'sha xalqaro qoidalarni bajarishga majburmiz. Lekin ming afsuski, mana hozir aytayotganki, sud hukm chiqarish paytida konstitutsiyaga asoslanish kerak. Hozirgi masalan hukmlarni birontasini ko'radigan bo'lsak, birontasi konstitutsiyaga asoslanmagan. Yoki o'sha birontasi Miranda qoidasiga asoslanmagan yoki xalqaro normalarga asoslanmagan. Asoslansa Oliy sud plenum qarori, yu qonunchilik, jinoyat protsessual kodeksi boshqalarga. Mana endi jinoyat konstitutsiya to'g'risida gap ketyapti. Konstitutsiyada ham ayrim belgilangan inson huquqlarini himoya qilishga belgilangan moddalarga zid bo'lgan qonunlarimiz bor. Masalan, jinoyat protsessual kodeksida aytiladiki, shaxsni tergovchiga ham, prokurorga ham, sudyaga ham shaxsni ayblash vakolati berilgan. A konstitutsiya aytadiki, shaxsni faqatgina aybdor deb topish bu sudga berilgan vakolat. Xalqaro tashkilotlarda ham faqat boshqa davlatlarda ham faqat sud aybdor deb topadi. Vaqtingizdagi uzr so'raymiz, biz jonli efirdamiz, bularni fikrini ham eshitsak. Rahmat kattakon deymiz. Assalomu alaykum. Men hozir qarab turibman, juda ham rasmiy joyga kirib qolganga o'xshayman. Oddiy xalq bo'lib gapiray, oddiy fuqaro bo'lib gapiray. Men o'qituvchiman. Chunki bu o'zgarishlar eng muhimi bizlar uchun, sizlar uchun. Ha, men to'g'risini aytaman, oddiy xalq bunaqa tilda tushunmaydi. To'g'risini aytish kerak. Mana Miranda qoidasi deyapsiz. Men tarixchiman, lekin men bilmagan ekanman sizga. Endi oddiy xalqdan Miranda qoidasini qanday bilish mumkin? Sizga avvalo savol. Keyin mana avvalo mana mavzuga e'tibor bering. Fuqarolarga amaldor zarar yetkazsa, uni kim qoplaydi? Dilbar opamiz aytdilar, uni davlat qoplaydi. Qachongacha bizni davlat qoplaydi? To'g'ri, konstitutsiya aynan shu uchun kurashyapti, islohot olib boryapti va ayrim xalqlarimiz yangilanib boryapti. Ayrim xalqlarimiz orasida konstitutsiyani o'zgarishiga qarshilar bor. Mana shularga bir o'zimni e'tirozli fikrimni aytmoqchiman. Chunki konstitutsiya ham o'zgartirilishi kerak. Bunga ham 30 yil bo'ldi. Biz yangi O'zbekiston, yangi hayot, islohotlar sari ketyapmiz. Misol keltirishadi, Amerikan konstitutsiyasi o'zgarmagan. Bu bo'lmagan gap. Amerikaning 7 moddadan iborat bo'lgan, o'sha 1776-yil mustaqil bo'lib, 1783-yil qabul qilingan o'sha konstitutsiyasi u o'zgarmaydi. Qolgan 50 ta shtatdagi konstitutsiyasi har doim o'zgaradi. O'zgarmasa qanaqa qilib biz islohotlar sari oldinlab ketamiz? Endi mana e'tibor bergan bo'lsak, ekranda birinchi o'sha ayolimiz, ona xonimiz bir qanaqandir mungli istirob bilan gapirdilar va ularda bular javob berdilar. Ular javob berdilar, mana Bekzod aka gaplari yoqdi menga. Masalan, rasmiy javob bo'layapti-da. Har qanday holatda ham qonun oldida hamma teng, barobar, lekin tan olish kerak. Ayrim sudyalarimiz haqiqatdan da vijdonini yegan.
ayrim sudyalarimiz haqiqatdan da noqonuniy ijro hukm qiladi. Bizi yagona bitta prezidentimiz yoki bitta rahbar bu uchun kurashsa, qana qilib uni biz buni yengib o'tishimiz mumkin? Buni yengolmaymiz-ku. Konstitutsiyamizga 128 modda buni 64 tasiga o'zgartirish kiritilyapti. Men bunga 100% qo'shilaman. Oddiygina bir misol. Mana shu sud protsessi degan gaplar juda ko'p ishlatilyapti. Xalqona qilib aytsak, masalan, avval sudebniy turganlar 1,5 yilgacha qolib ketardi. Hozir bu 7 oy maksimalni adashmasam agar huquqshunoslar ichiga turibman, 7 oy. Agar 7 oydan keyin cho'zilsa, o'sha sudyani o'zini sud qilamiz dedi prezidentimiz o'zi. Mana bu konstitutsiyamiz tomonidan himoyalanib qo'yilishi emasmi? Biz qachongacha xuddi shunday tempda, xuddi shunday holatda qolamiz? Oddiy xalq qachon o'zini dardini yetkaza oladi? Agar yuqorida turgan ayrim amaldorlarimiz, Dilbar opa, sizning fikringizga e'tirozim bor. Amaldordan undirish kerak uni. U nima uchun yediyu xalq qachongacha to'laydi? Uni etapma-etap to'g'ri aytdilar. Etapma-etap. Chunki hozir inson haq-huquqi birinchi o'rinda, oliy o'rinda. Aynan shuning uchun. Masalan, mana bu yilgi shior ham mustaqillik bilan avvalo har birizni tabriklayman, xalqim mabul. Tabriklayman. Bu yilgi shior ham yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz. Bejizga aytilmayapti-ku. Xalq, oddiy xalq yig'lab tursa, Umid opa ham aytgandek, 3 ta bolasi uyini sotib risk qilib bechora o'sha qanaqadir bir nimadandir umid qilib bir do'kon ochdi, u do'konni bir amaldor olib qo'ysa, chek qo'yiladi Zilola opa. Bizda yana bir ovozli murojaat bor ekan, muxlisimiz yuboribdilar, intiqlik bilan kutayaptilar. Keling, ularning muammosiga ham bir yechim izlaymiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli gapchi ko'rsatuvning ijodkorlari, charchamasdan yaxshi ishlayapsizlarmi? Hozir ko'rsatuvlarni ko'rib o'tiribman, agar menga ham yordam bera olsangiz juda ham xursand bo'lardim. Oilaviy muammolarim sabab bahorda meni tergovga chaqirishdi. Ishdan ruxsat so'rab bordim. Tergovchi soat 13:00 ga kelishimni aytdi. Lekin ishxonadan vaqtliroq chiqdim, 12:30 da. Soat 6:00 da ham tergovchi hali chiqib so'roq qilishdan darak bo'lmadi. Ishga ketishga bo'lsa yo'l qo'ymadi, sababi tergovga chaqirilgansiz, kutib turmasangiz bo'lmaydi deb bahona qilib kutib o'tirdim. Soat 8 ga yaqin men bilan savol-javob boshlandi. O'sha kuni ishga bora olmadim. Sababi uje ish vaqtim tugadi, kech qoldim ishxonaga. Aksiga olib telefonimni olib qo'yishgan, telefon qilib u bukim ogohlantirib qo'yish iloji bo'lmadi. O'sha kuni ishxonamga tekshiruvchi kelib ko'rgan, ish joyimda bo'lmaganman. Kamiga o'sha kuni bitta hayfsan olganim uchun meni ishdan bo'shatib yuborishdi. Tergovchilarga qattiq gapirib bo'lmasa, ulardan baribir odam cho'chiydi. Xullas, bir insonni o'zining ishiga mas'uliyatsizligi sabab hozirgi kunda ishsizman. Shunga maslahat bersanglar, nima qilsam bo'ladi? Oldindan rahmat. Mana ovozingiz, biz jonli efirdamiz. Qisqagina qilib javob bersangiz imkon bo'lsa. Bu jarayonda jinoyat protsessual kodining 97-moddasi bor. 97-moddasiga ko'ra har qanday shaxsni chaqirish chaqiruv qog'ozi orqali bo'lishi kerak. Va chaqiruv qog'ozida o'sha shaxsni kim chaqiryapti uni? Nima uchun chaqirilyapti? Va qachon kelish kerak, qayerga, soat nechida kelish kerak, kimning huzuriga kelish kerak degan masalalar bildirgan bo'lishga chaqiruv qog'ozi asosida. Agar chaqiruv qog'ozi asosida chaqirilgan bo'lsa bu shaxs va albatta uni ish vaqtidagi ish saqlab qolinadi. Ya'ni u ishda uzrsiz sabablarga ko'ra bo'lgan, bo'lmagan deb hisoblanmaydi bu jarayonda. Qo'ng'iroq asosida chaqirilsa. Shuning uchun bu jarayonda avvalambor oydinlik kiritish kerak bo'ladi. Chaqiruv qog'oz bilan chaqirilganmi yoki qo'ng'iroq bilan chaqirilganmi? Oydinlik kiritish kerak bo'ladi. Bu birinchi masala. Yana bitta masala chiqyaptiki, ish bilan bog'liq bo'lgan muammo ham bor ekan bu yerda. Yana aytyaptiki, murojaatida men ruxsat so'rab borgan edim deb aytyapti-yu, lekin shunday bo'lsa-da ishdan bo'shatib yuborganligi aytilyapti. Mehnat kodining 100-moddasiga ko'ra shaxsni ish beruvchining tashabbusiga ko'ra, ya'ni rahbarining tashabbusi bilan ishdan bo'shatib yuborish shartlari, tartiblari belgilab qo'yilgan, asoslari belgilab qo'yilganda, endi balki bu tergovga kelganligi bu 100-moddaga ko'ra ishdan bo'shatishga asos bo'lmasligi ham mumkin bu jarayonda. Shu sababli men o'ylayman, yuqori organlarga murojaat qilish kerak albatta va sabablarini keltirib berish kerak bu jarayonda. Va bu jarayonda albatta chaqiruv qog'ozi bilan chaqirganmi yoki shunchaki chaqirganmi uni va telefon qilishga imkon berganmi, bermaganmi? Chunki degan chaqirgan paytda telefondan gaplashishga imkon berish kerak. Telefonlar bo'lmagan ekan, ogohlantirishga imkoni bo'lmadi deyaptilar. Endi oydinlashtirish kerak bo'lgan masalalar bor bu yerda demoqchimanda. Albatta keyingi instansiyalarga, yuqori organlarga murojaat qilish orqali bu huquqini tiklash choralari ko'rish mumkin. Demak, ishga qaytarilishlari ham mumkin, to'g'rimi? Endi o'sha ehtimoli bor. Ruxsat bersanglar, agar to'liqroq javob bersam, har doim ham agar mehnat qonunchiligi bo'yicha mehnat shartnomasi noqonuniy bekor qilinganda, mehnat qonunchiligi bo'yicha bir oy ichida sudga murojaat qilish huquqi bor.
Yani agar hozirgi murojaatchimizni aytayotgan sabablari o'sha progul bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'sha tergovchi chaqirgan paytda bu bo'lmay qolgan, tekshiruvchi kelgan va shunga inobatga olib kirib bo'shatilgan bo'ladigan bo'lsa, ishga tiklash masalasida qo'sha buyruqni olgan paytdan boshlab sudga murojaat qilish kerak va o'sha progulni asosiy sabablarini tushuntirib berish kerak. Ya'ni o'sha tergovchi tomonidan ma'lumot oladim, boshqalardan. Lekin bitta joyga yana e'tibor berish kerak. Men efirdan foydalanib, mana tergovchi ma'lumcha akamiz tergovchi shekilli tergovchiga tekkan kasal qo'pol qilib aytgan. Ilmiy xodim bo'lsa, boyaga chaqirtirib qo'yib, kuttirib qo'yib, soatlab kuttirib, vaqtida so'roq qilmaslik bu tergovchilarimizni 100% tekkan kasal. Men iltimos qilardim, mana eshitib o'tirgan bo'lsa, rahbariyati, boshqasi mana shu narsani tartibga solish kerak. Chaqirdimi? Chaqirgan vaqtiga qonunda belgilangan muddatda yoki o'sha vaqtni to'roq qilish kerak. Rahmat kattakon. Rahmat fikrlaringiz uchun. Zulfiyza Rapoh xush kelibsiz. Efir vaqtlarimiz birozgina cheklanib qoldi. Marhamat, qisqagina fikrlaringizni amaldorlar fuqarolarga amaldor zarar yetkazdi, uni kim qoplaydi? Hamma yurist haqida yoki uy buzilishi nimadir haqida gapirishyapti. Men tibbiyot xodimi sifatida bir narsa aytaman. 18 yillik tajribali tadbirkor hamman, ham tibbiyot xodimiman. Xatolar mana yaqinda prezidentimiz tadbirkorlar bilan uchrashdilar-ku. Men ham o'sha joyda bo'lib o'tirgim keldi-da, o'zimni fikrlarimni bildirgim keldi. Nimaga? Tibbiyotda xatolar juda ko'p bo'lyapti-da hozir. Ya'ni nima deydi? Yutuqlarimiz ham bor. Yutuqlarimiz ham bor. Lekin xatolar qarasangiz, kelayotgan bemorlar orasida noto'g'ri diagnozlar yoki bo'lmasam yaxshi-yaxshi taniqli tibbiyot markazlari tomonidan qilinayotgan xatolar, lekin ular hech qanaqa nima deydi, javobgarlikni bo'yinlarga olmasdan osongina o'lim bilan tugatgan, afsuski o'lim bilan tugatgan holatlar, noto'g'ri operatsiyalar, masalan, gemoroy degan gemoroy emas, qon ketib olamdan o'tib qolgan. O'zimiz ko'zimiz bilan shu narsalarni ko'rdik. Keyin yaqinda men o'sha o'zimni ish faoliyatim bo'yicha tashqi nima deydi, ekspertlar, nima deydi, chet elga ekspertiza, nima deymiz? Chet elga o'sha tovarlaringizni ekspert qilish bo'limiga kirdim. Ya'ni men agar sizlar ozgina yordam bermasalaring, men chet elga hattoki chiqib ketaman, O'zbekistonda turmayman degan vajib bilan chiqdim-da oxiri. Nima deydi? O'zimni mahsulotlarimni masalan chet elda olib keling, ishlab chiqaring deydi. Lekin bizda masalan o'sha narsalarga ko'pincha ruxsat berishadi. Ruxsat berishadi, qo'l ichida qarashadi-da. O'sha narsalarga e'tibor qilishimiz kerak. Ayniqsa tibbiyotda men o'ylaymanki, xatolarga yo'l qo'yish amaldorlarda ham, boshqa fuqarolarda ham mumkin emas. Keyin yana bir narsa, yuristga borishingiz uchun yuristga borishingiz kerak. Hamma qonun qoidalar bilib turib tushuntira olishingiz kerak. Tibbiyot markaziga borishingiz uchun analizlarni bechora ana xodimlar qanaqa biladi, anaqa oddiy fuqaro eritrosit nima, glyukoza nima, leykotsit nima tushunmaydi-da uni. O'sha narsalarni ham tibbiyot xodimlari, o'sha markazlar tushuntiradigan holatda. Mana yaqinda bitta bemor kelyapti-da. Unda sizlarga uzr so'rayman, biz jonli efirdamiz. Bularga ham so'z berishimiz kerak, qisqa qilib xulosa qilsangiz. Qisqasi demoqchimanki, har bitta sohada hali nuqsonlarimiz ko'p. Siz aytayotgan bu so'zlaringiz alohida bir mavzu, albatta bu mavzu ham ko'tariladi va bugungi mavzuimiz doirasida yana fikrlarda davom etadigan bo'lsak, fuqaroga amaldor zarar yetkazdi, uni kim qoplaydi? Davlatmi yoki amaldor? Blogerlarga bunday murojaatlar ko'p bo'lyapti, to'g'rimi? Otabek aka. Avvalo assalomu alaykum. Albatta, hozirda juda ham ko'payib ketdi. Chunki fuqarolar mutasaddi tashkilotlarga tam qaysi bo'lishidan qat'iy nazar, daje oliy sudgacha boradida u masala yechilmasdan o'sha amaldorlarni foydasiga bo'lyapti, ming afsus. Shundan keyin u hukumatga emas, ijtimoiy tarmoq faollariga, blogerlarga murojaat qilyapti. Aksariyati shunaqa holatlar duch kelyapti. Lekin aynan sizning mahsulotingiz ham kimlar tomonidan ko'riladi va mas'ul shaxslar tomonidan ko'riladi va muammo yechiladi, to'g'rimi? Albatta, endi menda ko'p aksariyat maktabgacha ta'lim hamda xalq ta'limi bo'lganligi uchun juda ham ko'p endi murojaatlar keladi, aksariyat masalalar yechiladi. O'sha joylarda, tumanlarda, shaharlarda, viloyatlarda respublika darajasida ko'tarib olib chiqamiz, yechiladi, albatta. Rahmat Otabek aka fikrlaringiz uchun. Psixologimizga murojaat qilmoqchi edim, Abdulla aka. Fuqarolar, oddiy inson, shaxs davlatga ishonishi uchun, suyanishi uchun nima qilish kerak? Assalomu alaykum. Qisqagina bir xulosa qilib bersangiz.
Bilasizmi, keling, bitta hozir hamma yuridik masalani aytilyapti, men qalb darajasiga tushib gapiramanda, savolingizga to'g'ridan-to'g'ri javob bera olmayman. Boyagi boshdagi bir nechta murojaat bo'yicha nimaga shunaqa insonlar aybsiz aybdor bo'lib qolayotgan joyini bir tahlil qilib bermoqchiman, xolos. Qisqagina efir vaqtimiz chegaralangan. Oyog'ingga tikon kirsa ham bilginki bekor emas deyilgan bitta gap bor. Demak, o'sha insonning qalbida qoralash yoki bir nafrat hissiyoti bo'lgan yoki aybdorlik hissiyoti bo'ladi. Ya'ni qalbingizda nima bo'lsa, siz tashqari dunyodan xuddi shu narsani tortib olamiz. O'sha birinchi murojaatda agar inson aybsiz qamalib ketgan bo'lsa, demak, o'sha inson o'zida balki aybdorlik hissiyoti bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki ichida qora bir salbiy hissiyotlar bo'lishi mumkin. Misol uchun, bizning dunyoda, bizning mamlakatda adolat yo'q, hamma yo'q nohaqsizlik degan bir juda ham mustahkam fikrda o'tirgan bo'lsa, xuddi shuni o'ziga tortib oladi-da, unga ko'rsatib berishdi. Ha, sen o'ylaganing to'g'ri, mana adolat yo'q. Shuni aytmoqchiman, xolos. Bizning qalbimizga bog'liq. Sizda hayotingiz nima o'tgan bizga bog'liq. O'tgan aka, qisqagina. Assalomu alaykum. O'sa sudya deb aytayotimizni hammamizni sudya degani o'zi bizning tilda qozi degani. Qozi adolatli bo'lsa, davlat rivojlanadi degan gap bor eshitiladi. Iltimos qilardim shu fursatdan foydalanib davlat organlariga mana bular aytgan gaplari hammaning gapiga qo'shilaman. 12 ga chaqiradi, 4 da boshlaydi sudini yoki slestvasini. Juda ham og'ir mavzular ko'p, lekin bu ayolga aytsam, bu ayol o'sha sudya qarori oxirgacha yetmasdan chiqarib yuborgan uchun sudan jinoiy javobgarlikka tortishni iltimos qilgan bo'lardim. 500 ta yashik sudga. Keyin sudyalarni hammasini bir deydi bo'lmaydi, lekin men bitta kinoda ko'rganman-da, endi qaysi birini aytish shart emas, hamma tushunib oladi. Bu yerda sudyani shohi kerak bo'lsa kamerasidan kuzatib turish kerak, adolatli hukm chiqaryaptimi? Hali meranda qoidasiga asosan. 25 yil 30 yildan beri adolatli sudya bitta ham chiqarmagan qarorni chiqardi. Bu juda ham achinarli holat O'zbekiston xalqi uchun. Oddiy fuqarolar uchun. Uning ichida hamma masala yotadi bu yerda. Yer masalasi ham, uy masalasi ham, joy masalasi. Eng qiyini bilasizmi nima? Menga og'ir narsa tirik yetimlar ko'payib ketayotgani davlatimizda. Buni rezultati 20 yildan keyin bo'ladi. Shunga ehtiyot bo'linglar. Sudyalarning adolatligini qo'yishlarini iltimos qilgan bo'lardim prezidentimizga. Rahmat aytamiz. Rahmat. Kattakon rahmat tashrif uchun. Azizlar, biz bugun ana shunday jiddiy mavzuda muhokamalarni olib bordik va umid qilamizki, kutilayotgan yangiliklar inson huquqlarini himoya qilish va inson zotini birinchi o'ringa qo'yishga yanada yordam beradi. To'g'rimi, Boburxo'ja? Juda ham to'g'ri aytdingiz. Bizga ajratilgan daqiqalar sekin asta o'z nihoyasi tomon intilmoqda. Shu fursatlarda biz sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi diydor qadar omon bo'linglar. Salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.